endi esa shartli logik modeli bilan tanishamiz shartli logik modelining o'ziga xos jihati uh, oldin aytib o'tganimizdek multinomial logik modelining bir kamchiligi deymizmi yoki o'ziga xos jihati bor u faqat keys spesifik uh, mustaqil o'zgaruvchilarning bilan bog'liq bo'lgan uh, parametrlarnigina baholashi mumkin va natijada biz o'sha keys spesifik mustaqil o'zgaruvchilarning o'sha muayyan ehtimolliklarga misol uchun ikkinchi tanlovni tanlash yoki uchinchi muqobilni tanlash ehtimolligiga ta'sirini baholay olamiz ya'ni biz ta'sir effektlarini faqat keys spesifi mustaqil o'zgaruvchilar uchungina aniqlay olamiz mana shu kamchilikni bartaraf etish uchun biz hozir shartli lojit modeli bilan tanishtiramiz shartli logit modeli qanday model bu mustaqil o'zgaruvchilardan biri yoki hammasi alternativ spesifik bo'lsa ishlatiladigan uh, model hisoblanadi ya'ni uh, aynan mana shu kontekstda ya'ni bog'liq o'zgaruvchi sifat o'zgaruvchi bo'lgandagi kontekstni nazarda tutyapman demak shunda mustaqil o'zgaruvchimiz agar alternativ spesifik bo'ladigan bo'lsa biz mana uh, shu shartli uh, logit modeldan foydalanishimiz zarur alternativ spesifik o'zgaruvchilar yuqorida aytganimizdek masalan narxi bo'lishi mumkin o'sha masalan sovda ichimliklarini narxi bo'lishi mumkin va hokazo aytaylik yuqoridagi misol kirish qismidagi misol bilan boshlaylik aytaylik soda ichimligi narxining iste'molchi tomonidan tanlanishiga ta'sirini ko'rib chiqamiz ya'ni narxning iste'molchi tomonidan qaysi sovda ichimligini tanlanishiga ta'sirini ko'rib chiqamiz shunda shartli e, lojit modelini quyidagicha belgilab olishimiz mumkin e, ko'rib turganingizdek buni o'ziga xos jihati birinchidan egri chiziqli model xuddi oldingi multinomial multinamial modelga o'xshab bu nimani anglatadi bu shuni anglatadiki mana bu beta parametrlarimiz sabab oqibat yoki marjinal ta'sir effektini bildirmaydi biz yana qo'shimcha marjinal effektni hisoblashimiz kerak dasturiy ta'minot tili bilan misol uchun stata yoki artir bilan aytganda yana qo'shimcha alohida buyruq berishimiz kerak ikkinchi muhim jihati esa mana bu individual spesifik o'zgaruvchining ta'siri ehtimolliklar bo'ylab o'zgarmasligini ko'rishimiz mumkin masalan betta ikki betta ikki betta ikki bu yerda o'zgarmayapti Uh, ya'ni uh, birinchi tanlov ehtimolligi uchun ham ikkinchi tanlov ehtimolligi uchun ham uchinchi yoki uchinchi muqobil ehtimolligi uchun ham prisening ta'siri o'zgarmayapti uh, chunki bu uh, demak uh, uh, muqobil specifik o'zgaruvchi uh, shuning uchun uh, ta'sir effekti o'zgarmayapti uh, ya'ni narxning ta'siri pepsini tanlash ehtimolligiga ham arsi -Colan colani tanlash ehtimolligiga ham yoki coca colani tanlash ehtimolligiga ham bir xil ta'sir qiladi degan dasturiy ta'minot bilan ishlayotganimizda uh, biz bu haqida yana um, yaxshiroq bilib olamiz uh, demak ta'sir effekti quyidagi ko'rinishlarda bo'lishi mumkin faqat ta'sir effektini hisobga olayotganimizda bitta muhim jihat o'sha misol uchun pepsini tanlashimizga uni o'zini un narxini ta'siri marjinal ta'siri mana bu yerda berilgan va boshqa mahsulotni ta'siri misol uchun pepsini tanlashimizga coca colani narxini ta'siri bu mana bu formula bilan berilgan bu marjinal ta'sirlar egri chiziqli modeldan kelib chiqayotganligi uchun o'rtacha marjinal ta'sirini ko'rsatishimiz mumkin yoki bo'lmasam o'sha mustaqil o'zgaruvchining masalan bizni misolimizda narxning spesifik qiymatlarida ta'sirlarini ko'rsatishimiz mumkin ya'ni xuddi og o'xshab ordinary squares ordinari o'xshab biz umumiy ta'sir effektini ko'rsata olmaymiz chiziqli chunki bu chiziqli model emas balki egri chiziqli model ta'sir effekti demak ya'ni ehtimollikka ta'siri o'sha bizni misolimizda pricsning har xil qiymatda har xil bo'lishi mumkin